Barcha barchaga salom. Sizlar bilan Zo'r TV telekanalida premyera loyihasi. Demak, bugun dasturimizda. Klipni olishni yaxshi ko'raman. Sal aqling joyidami? Shuncha pulga ham klip oladim. Sal desa ham bo'ladi. Bola nima keragi bormi? Bugun ko'rsatuvimiz mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xaliqov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizlarmi o'zingizlar? Rahmat. Xush kelibsiz studiyamizga. Rahmat. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi kelibdi, rahmat. Xudoga shukr. Shu ochiqchasiga siz bilan suhbat qurmoqchimiz. Mayli. Rashid Xaliqov. Birkam dunyo serialiga olingan soundtrack bor. Bor. Sevara Nazarxonning yaqinda konsert dasturi bo'lib o'tdi. O'sha yerga tushgan muxlislar hammaligi so'radi. Shu tarona ijro etildi, faqat Sevara Nazarxon o'zi yakkaxon tarzida kuyladi va shu tariqa kelib chiqyaptiki, Rashid Xaliqov Sevara Nazarxon bilan bir-biri bilan qanaqadir ichki nizo bormi yoki bu qo'shiq yaralishida sizga qanaqadir yoqmagan xususiyatlar bo'lganmi? Yo'q, qo'shiq o'zi qo'shiq yozilayotganda Sevara bu qo'shiqqa aloqasi yo'q edi. Men chaqirishganda Birkam dunyo degan serial yaralyapti, shunga soundtrack kerak deb aytishgan. Film otini eshitganimdan keyin, demak, qo'shiqning oti ham, nomi ham Birkam dunyo bo'ladi deb serialni olib ketganman. Haligi bizning tilimizda jo'ski deydi-yu, haligi bitmagan holatini. Xabarini ko'rdim, bir hafta, 10 kun, 2 hafta ko'rdim. U filmni polniy kechimasdan o'tganimdan keyin, men Shuhrat Zakirovga menga shunaqa kuy kerakki, lekin dedim naqorati Birkam dunyo bo'ladi. Yo'g'ini faqat o'zing o'ylagandim. Bizda 15 ta, 16 ta, 17 ta variant bo'lgan. Buning orasida mana hozir xalqimizni bilgan, insonlar bizani muxlislarimiz eshitgan variantni taqdim etganmiz. Birkam dunyo. Yaxshilik va yomonlik mudom. Ovoz yosh studiyaga ketayotganda ham Sevara hali bu duetligi meni xayolimda ham bo'lmagan, planda ham bo'lmagan. Madina Mominova, shu film rejissyori telefon qilib, Sevarani qo'shsak qandoq bo'ladi? Duet qilsak dedilar. Men aytdim, bajonidim. Yozib ko'ramiz dedi. Yozganimizdan keyin svideniyadan keyin borib eshitsa juda ham chiroyli bo'ldi. Biz Sevarani taklif qildik. Sevara qo'shiqni ijro etdi men bilan birga. Lekin qolgan paytlarda Sevara bu qo'shiqni meni partiyamni ham, o'zini partiyasini ham o'zi ijro etib yurardi. Shu kungacha. Shu kungacha men shu qo'shiqni o'zimni partiyamda bir marta bo'lgan Qozog'istonga borganda shu qo'shiqni mendan iltimos qilishdi. Bu faqat bizning oilaviy eshitishimiz edi. O'zingiz yozib keling hammasini dedi. Sevaran partiyasini ham o'zigini ham aytib qandoq bo'lar ekan dedim. Juda ham yaxshi bo'ladi. Shundan keyin men shuni yozdim. Lekin shu insonligida ijro etganman. Boshqa hech qayerda ijro etmaganman. Lekin Sevara Nazarxon o'zi hammamizga hurmatli san'atkorimiz ko'p joylarda bu qo'shiqni bir o'zlari aytganlar. Men o'ylayman, konsertda ham juda ham chiroyli chiqqan bir o'zlari ijro etganlar. Rashid Xaliqov yangi duet tarona tayyorlayotgan ekansiz. Ya'ni Munisa Rizayeva bilan. Hamma narsani bilar ekansiz. Birinchi marta bu narsa haqida xabar topganimda juda ham hayron qoldim, chunki Munisa Rizayevaning ovoz tembri umuman boshqacha. Sizning ovoz tembringiz umuman boshqacha. Yana rasmi qachon duet qiziq bo'ladi? O'sha har ikki xil odam bitta joy yig'ilganda o'shanda zo'r chiqadi. Sevara bilan mening ham ovozim tembri boshqa umuman. Agar hozir olib qarasak, mana hozir duetlar haqida gap ketdi-da, Munisa Rizayeva yana boshqa san'atkorlar bilan duet etayotgan bo'lishingiz mumkin. Shu haqida umuman ijodingizdagi bo'layotgan yengilliklar haqida gapirib bersangiz. Munisa menga qo'shiq taklif berdi, men eshitdim, juda ham chiroyli, hali raqs bor. Shu orada vaqt bo'lmadi-da, ozgina javob bera olmadim. Ana endi Sevara Munisa tushdi. Yo, men hech qachon javob bermasdan anaqa qilmayman. Munisa man Дядя Рашид dedi. Дядя Рашид, что вам песня не понравилась? Да? А это Муниса Хуан, дедам.
ashula menga juda ham yoqdi, biz yozamiz dedim. O'shanda mana shu ovozim sal xirillab turgan payt bo'lgan. Mana shu o'tyapsan dedim. Hali yozishotganda ham Telegramda o'zi ham voy rostdan ham shunaqa ekanda. Shuning o'shandan keyin shu payt o'tdi, keyin qo'shiq yozdik. Juda ham raqsbob chiroyli qo'shiq chiqqan. Tez kunlarda Munisa Rizayeva hamda Rashid Xalikovda yangi tarona premyerasi bo'lib o'tadi. Umuman olganda jahon miqyosida agar olsak, sizga yoqadigan san'atkorlar bormi? Michael Bublé juda ham yoqadi menga. Michael Bublé. Juda ham yaxshi ko'raman shularni. I can hear the sound of violins long before it begins. And make me thrillers only you know how. Sway me smooth, sway me down. Qachon Rashid Xalikovdan, Shahzod guruhidan bizni konsert ko'ramiz? Men buni ko'p gapirganman. Men konsert berishni uncha yoqtirmayman, lekin videoklip olishni juda ham yaxshi ko'raman. Birinchi 97-yilda boshidan oxirigacha ko'k fonda o'ynaysan klipini biz olganmiz. Hali u payt kompyuterli grafika bu O'zbekistonda hali yo'q edi, yo'q narsa edi-da bu. Hozir misol uchun kompyuterlarimiz shunaqa kuchliki, haligi proshotga qo'yadi, render deymiz. Render bir pasta bo'ladi. U payt bitta klip olgan bo'lsa, 3 kun olgan bo'lsa 4 oy, 5 oy render bo'lardi. 5 oy. Uni qaytadan ishlash kerak bo'lsa, peredelka qilish kerak bo'lsa, yana ham ko'p vaqt ketar edi. Menga o'sha payt haligi savdoshlarim, "Sen aqling joydami? Shuncha pulga ham klip oladimi?" degan gaplar ham bo'lgan. Lekin men olganman. Shu hali ham odamlarning esida. Videoklip olishni yaxshi ko'raman. Masalan, konsert bersangiz, xo'p, 4 kun berarsiz, 5 kun berarsiz. Xalqimiz tushar, 20 mingta, 30 mingta odam tushar, to'g'rimi? U displey tarqalar, ko'rishar. Videokliplaringizni yillar mobaynida ko'rishadi. Siz misol uchun oradan necha yil o'tgandan keyin oldingi ko'rinishda bo'lmassiz, lekin o'sha videokliplar ko'rishga ko'zingiz quvonadigan klip bo'ladi. O'shaning uchun men palonchi konsert berayotgan ekan. Men ham berishim kerak. Yo'q. Men hech qachon qo'rqmayman, borib Istiqlol san'at saroyida 3 kun, 4 kun konsert berish u men uchun hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Yubiley konsert bo'lish shu. Yubiley konsert qilishimiz mumkin. U konsert bo'lmaydi, ijodiy kecha bo'ladi. Ijodiy kecha. Ijodiy kecha. Muxlislar kutishi mumkin. Albatta. 2 yil qoldi. 30 yil bo'lsin, chiroyli konsert, shu ijodiy kechani qilamiz. Meni hurmat qilgan san'atkorlarga taklif qilaman. Men o'sha kuni ham borib bilet sotgim kelmayapti, borib. Bir kun lekin bir 3-4 soatlik konsert qilamiz. Haligi misolchi san'atni haligi nozik-nozik tomonlarini biladigan insonlarni taklif qilgim keladi. Umuman shu 30 yil davomida bizani ijodimizda xabari bor insonlarni taklif qilgim keladi-da. Bir kun ijodiy kecha qilardim lekin. Ashaddiy muxlislaringizchi. Oh, Rashid Xalikov konsert qilsalaman tushardim. Naqa qilardim deb niyat qilib qo'ygan muxlislaringiz. Men o'ylayman, ashaddiy muxlislarim o'sha konsertga kelishadi. Kliplar olishni yaxshi ko'raman. Kliplarni juda ham sevaman. Zo'r chiqsa, juda ham sevaman. Mana shunaqa rostdan ham men uchun Michael Jacksondan zo'r klip olgan san'atkor bo'lmagan shu paytgacha. Men o'shanda aytardim. Shu inson bilmayman qancha yashaydi-yu, o'tganidan keyin buni qo'shiqlari yana ham buni hamma ijro etib, yana ham haligi qadrli bo'lsa bo'ladi-ku, qadr tushmaydi dirdim. Mana hozir shu narsani o'zim guvohida bo'lib turibman. Hamma narsani eshitib turibman shu narsani. Hozirgi kunda olinayotgan videokliplar umuman saviyasi o'zbek shou-biznesida yosh san'atkorlardan yoki aytaylik o'sha sizga oxirgi payt yoqqan kliplar. Kimnikini ayta olasiz? Mana klip ko'rdim, menga mana mana shu klip yoqdi. Munisaning klipi yoqadi menga. Ha, keyin Ozodbek Nazarbekovni oxirgi o'yin kliplari juda ham yoqdi. Juda ham tarixiy qilib olgan. Men kuni Ozodbek bilan o'tirib gaplashganimda ham bu qo'shiq kommersiya qo'shiq emas. Bu bizni ko'rsatganimizga keldi, bizning tariximizni. Haqiqatdan ham katta ish qilingan. Juda ham men uni kadrlarini ham ko'rdim, Rustam aka Murodov optili. Juda ham katta ish qilingan. Mana
haqiqiy ulkan san'atkorni olgan klip. Judayam ko'p kliplar olardi, Perfektum ko'chasida. Shu yuraveramiz u yoqqa, bu yoqqa, mana shu g'ishli binolarning oldida u yoqqa yuramiz, bu yoqqa yuguramiz. Bolalar nima kerak bor buni? Rashid Xalikovni yaqin kunlarda kliplari chiqyaptimi? Premyera loyihasida nimaga intervyu bo'yapti o'zi deb o'ylashayotgan bo'lishi mumkin. Balki sizni ham bu qiziqtirayotgan bo'lishi mumkin. Juda ham. Chunki biz Rashid Xalikovni taklif qildik, lekin ularda klip yo'q. Bir yilda 5 ta klip olish kerak emas. Bitta olish kerak, lekin to'chkasiga urish kerak. Mana biz 8-marta shu yil Gapir degan klipimizni yodgor bilan olib, xalqimizga taqdim etdi. Mana hozir Leyla degan yangi qo'shiqqa yaqinda qo'shiq yozaman, qo'shiq tayyor. Jasur Badalboyev menga bu qo'shiqni taqdim etdi. Xudo xolasa shu yaqin kunlarda taqdim etamiz. Sizni bejizga chaqirganimiz yo'q. Rostana muxlislarimiz o'ylashi mumkin, nega klip yo'q, mana hozir siz aytasiz, yaqin kunlarda chiqadi klipim deb. Lekin bizni sizni chaqirishimizning bitta sababi bor. Menimcha, siz uni topa olmaysiz. Hayronman, men hozirga yetib o'tdim. Qo'shiqni endi yozaman. Hali klip olinmagan, sizlarga olib keladigan oz klip hali tayyor bo'lmagan. Endi bir suhbatlashsa kerak edi endi. Bugun nima yoki sal ko'rsatuvni qonun qoidasidan chetga chiqyapsizlar. Sal desa ham bo'ladi. Bitta mehmonimiz bor. Sizni ko'p kutirib o'tirmayman. Bitta mehmonimiz bor, lekin kutilmagan mehmon. Kutilmagan mehmon. Lekin siz kutilmagan mehmonsiz. Ulu uchun, chunki u inson xohlagan edi shu sizni aynan ko'rishni. Eski qadrdonlardan bo'lsa kerak. Eski qadrdon 90-chi yillarda men bilan birga boshlagan bolalardandir. Balki unaqa bo'lishi ham mumkin. Qani, qani. Juda ham mazaq gaplashardik. Agar xohlasangiz, shu insonni hozir studiyaga taklif qilsangiz. Albatta. Juda ham menga qiziq bo'ldi. Keling, uni taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, mehmon. Va alaykum assalom. Endi ya bu boshqacha surpriz bo'ldi-ku. Nimani suhbat qursak bo'ladi? Men o'zi buni o'yda ko'rmayman-da. Yaxshi yursamiz? Rahmat. Yaxshi. Yaxshi ko'rishdik. Mangacha bojni ko'p etishdi-da. Men sizni kechingizdan ketayotgan ekan. Odamlar solishtirmaydimi? Siz yo'lingizni bosolmasa nima bo'ladi? Endi buni chi xudoim o'z ko'rsatadi. Solchi mana Julio Iglesias o'g'li Enrique Iglesias. Hech qachon adas degan shuni aytmagan aytolmaydi. Lekin o'zini yo'nalishi zo'r. Sanjar bejizga chaqirmadik, bilasizmi? Yangi kliplari bor. Sanjarda bor, to'g'ri. Bugun kunda bor. Ijodni boshlagandan beri otangizning o'rni qanaqa sizning hayotingizda? Ijod jihatida. Endi bo'ldi bosh bo'yaptilar. Hamyoqda, misol uchun, ashula tanlashda ham, ashula ichishda ham, misol uchun, ichishimda ham, misol uchun, mana qanaqa deb menga yo'l ko'rsatdilar. Men endi studiyaga bormayman shu yotganimda. Bormanglar. Uyalaman men. Misol uchun agar oldimda tursalar, endi bosiladi deyapsizmi, shu uyalaman aytishga. Bemalol bo'lishim uchun o'zim aytaman, kirib tanlanadilar, yuboramiz ashularni, eshitadilar. Mana xato bor, mana qanaqa bo'g'ilgan, to'g'riladi deb boshqadan aytamiz. Chunki birinchi ashulasini yozganda Shirinni men borib haligi podpevkasini aytib bergandim. O'shandan keyin ketdi, adas aytib berganda ashularni boshidan oxirigacha. Shunaqa gap ko'p edi. O'shaning uchun men borganim ham yo'q, bormayman ham, o'zligisi yozishadi. Umuman qadam bosmayman. Elbetta agar podpevka kerak bo'lsa, borib qilib beraman. U tagida turadigan dovush u. 5-chi plan. Bitta gapishib olishganda shu gapirishadi, adas aytib beradi, unaqa qiladi, unaqa qiladi. Endi qanaqa buni takazzus qilasiz? Misol uchun og'zimiz o'xshaydi-ku gap. Muxlislarga, muxlislaring hech qachon muxlislar seni qizg'anadi. O'zi aytsin deyishadi, o'shanga shunaqa deyishadi. Sen xursand bo'lgin buni, o'g'lim. Mana shu yerda ham o'rgatib tursang dedim. Mana qiyin emasmi mana hozir masalan o'zingiz qanaqadir nimadir mana bunaqa yo'nalishda aytaman-da, siz keyin bu yerda baribir ota nimadir ko'rsatganingizda yo'q, unaqa emas, unaqa bo'lish kerak emas, sizlar deb qanaqadir anu qiyinchiliklari yo'qmi? Unaqa gaplar bo'lmaydi-ku, menga ko'rsatdilar, masalan, mana bunaqa aytgan deyildi-da, menga yoqishini biladilar.
Sochimni yoqqan narsam ham yoqadi-da. Xarakter o'xshib ketadi-da, nafaqat ko'rinish gaplarni, sochi xarakter ham o'xshaydi-da. Eshitaman, aytaman i oxirida o'zim fikr qilaman, to'g'ri aytibdi-da, bariga ham shu bilaman o'zi, to'g'ri aytganlarini bilaman, oxiri dokazatsiyam bo'ladi-da, to'shi to'g'ri bo'lgan. I o'zimga ham undan ko'ra yaqinroq ko'proq ketadi keyin shu narsa. Ano lolalar hozirgi mana yangi yozgan qo'shig'ini ham birinchi marta yuborganimda yoqdimi senga? Et javobini desam, javob ham bir haftadan keyin keldi-da. Aytmayman dedi. O'zim ham aytmoqchi bo'ldim. Yaxshilab eshitgin dedim. Keyin oysa ham aytdi. Eshitgan yaxshilab menga yoqotdi boshladi, oysa aytdi. O'shandan keyin oradan bir qancha zor 2 oy o'tgandan keyinmi, adam rostdan ham yaxshi ashlay ekan o'shani aytayimikin dedi. Ayt dedim. Keyin aytdi, men misol uchun hech qachon bunga navyazovat qilmayman. Men buni aytgan, mana mana shuni aytasan. Odam baribir o'ziga yoqish kerak-da. Bu taronaga klip kim oldi? Yodgor. Yodgor Nasirov. Mana yengillik qilishga qiziqasiz. Har safar yengi narsa. Men hozir Sanjar bilan birgalikda o'sha yengi ta'sirga olingan klipni ko'rishdan oldin farqini aytib o'tsangiz. Klipni ssenariysini ham o'tirib o'zim yozdim. Juda ham professional aktyorlarni chaqirdik. Nimagaki biz yosh aktyorlarni ham chaqirsak bo'lardi, lekin bu yerda biz xato qilishga haqqimiz yo'q ediki. Oddiy mimikalar, oddiy mash ko'z qarashlari, adani qizga qotgan, berayotgan bahosi ko'zidan o'sha narsalarni biz ko'rsatib berishimiz kerak edi. Men o'ylayman, biz buni uddasidan chiqdik. Aktyorlarimiz ishlayotganda rejissyor ham, operator ham hech kim qiynalgani yo'q-da, chunki haqiqatan o'zining ishini zo'r qiladigan aktyorlar ishladi. Shu 4 minutlik klip ichida shuncha san'atkor aktyorlarimizni chaqirib, Sanjar o'tda chiqqan bo'lsa, klipi bir 25% chiqqan. 10% bo'ldi. 10% mancha. Siz hozir gaplaringizdan ssenariyni yozib, shuncha aktyorlar hammasini aytganingizdan keyin men ko'rgilarim kelib ketyapti. Menimcha muxlislarimizdan ham ko'rgisi kelyapti bu klipni. Agar qarshi bo'lmasangiz, birgalikda tomosha qilsak. Demak, Lolalar Sanjar Xalikov yangi klip taqdim etamiz sizlar uchun. Seni harom. Qing'ir ishlaringga ortiq sherik bo'lishni xohlamayman. Men biznesdan chiqib ketaman. Shundaymi? Boshqa gapim yo'q senga. Qani shunaqami? Ha. Undachi, bilib qo'y. O'g'lingni yana bir bor qizim oldida ko'rsam, mendan yaxshilik kutma. Har doim menga lolalar sovg'a qilasiz. O'zingizga ham lolalar yoqadimi? Lolalar bu bahor ramzi. Sen meni bahorimsan, quvonchimsan. Bizning sevgimiz bor ekan, senga har doim lolalar sovg'a qilaman. Darholdek ochilgan gulim, sengadir bog'langan dilim, sog'inchimni bilmaysan. Yulduzlar boqar yuzimga, oy ham sirdoshdir o'zimga, nigohim zordir yo'lingga. Oh, qanchalar ko'rgim kelar, sog'inch qalbimni tirnar. Mana gullaydi lolalar, xabar bermasdir bir hamma.
qizil gul lola, sog'inchning nolala qolgan yuragimda. Yog'adi yomg'irlar sensiz gul lola, so'nadi sog'inchda. Faqat gul lola, sog'inchning nolala qolgan yuragimda. Yog'adi yomg'irlar sensiz gul lola. Siz menga har doim lolalar sovg'a qilaman derdingiz. Umrim bo'yi siz ishontirgan bahorni chorlab o'tmoqdaman. Lolalar ham, siz ham faqatgina qalbimda qoldingiz. Klip ajoyib. Rahmat. Rostdan ham aktyorlar siz aytganingizdek, o'sha maromiga yetkazib o'ynashgan. Juda ham ajoyib, lekin baho berish esa aziz teletomoshabinlarimizdan. Albatta, albatta, bahoni har doim teletomoshabin do'stlarimizga berishadi. Sizlarning bahoingiz bizga juda ham kerak. Nima kamchilik, nima yutuq, agarda shuni bizga aytsanglar, biz o'shanga qarab keyin kamchilik bo'lsa uni kamaytirishga harakat qilamiz, yutug'imiz bo'lsa uni ya'ni oshirishga harakat qilamiz. Va shu o'rinda aziz teletomoshabinlarimizga aytib o'tmoqchi edim. Bizani Instagram, Facebook va mana shu nomerda ko'rsatilgan raqamlarda hozirgi kunda eng yaxshi klip nominatsiyasi bo'yicha tanlov ketyapti va bu klipga ovoz berishingiz mumkin va ma'lum bir miqdor vaqtdan keyin biz eng yaxshi klip, ya'ni eng yaxshi premyera bo'lgan klipni aziz muxlislarimizga taqdim etamiz. Umuman olganda, hozir mana ota-o'g'illi studiyamizda ko'rganimizdan ajoyib suhbat uchun rahmat deb qolamiz. Umuman ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingizga. Sizlarga ham katta rahmat. Muxlislaringiz ko'payib boraversin. Mana shu muxlislarimizga qiziqarli ko'rsatuvlar qilishda charchamanglar. Yurtimizga ko'z tegmasin, sog'omon bo'linglar. Aziz teletomoshabinlarimiz bilan xayrlashmagan holda kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz.